Assalomu alaykum do'stlar, bilan kanal Abboza Gaming va Kamina Abboza. Do'stlar, bugungi videomiz mana ko'rib turganingizdek, video nomidan tushungan bo'lsangiz kerak, mana bugun biz men to'g'rirog'i 5 degan akkauntga kirdim. Albatta, bu kelishgan holda 5 degan akkauntini login parollarini so'rab takoy obzor qilmoqchiman. Chunki menga ko'plar so'ragan ekan. Men videoim o'sha Behan akani kuzatdim degan videodan keyin ko'pchi so'rashni boshladi. Akkauntiga ham kirib ko'ring, o'qib ko'ring. Hech bir puli bor ekan, ko'pchi qiziqishni boshladi, do'stlar. Va albatta mana bu Majestic RP, mana 5 degan uylari, mana 5 degan skini va qanaqadir o'xshatib olganman yoki qanaqadir prank qilmoqchiman, mana xuddi o'sha skin, to'g'rimi? Hozir men xuddi yoqaman. O'zingiz ko'rasizlar mana. Xuddi yoqdi mana. Online 1000 odam, server 1 server mana Majestic RP. Va do'stlar, bugun men hamma narsasini ko'rsataman 5 degan, mashinasidan tortib uyigacha bir kopeyka pulgacha ko'rsataman 5 degani. Bugun albatta hammasi kelishilgan holda do'stim bor va qani ketdik bo'lmasam birinchi marta tekshiramiz. Ko'chaga chiqib ko'raylik-chi o'zi. Ko'chaga chiqsa hozir bolalar gapirib, anaqa 5 degan deyishi mumkin. O'shanga nima deb javob beraman? Mana chiqib ko'raylik-chi. O'zi bolalar bormi o'zi? Yo'q, hech kim. Ahmad bergan bo'lsalar, bugun menga do'stlar web kamera yo'q. Chunki o'zim sustainer emasman web kameraga olish. O'shanga do'stlar, bugun web kamerasiz. Ana navi holda, men kim o'tiribdi vashi, nika ham ko'rinmayapti menga, qarachi. Mana do'stlar, hozir men bitta men hozir birinchi bo'lmasga kiramiz. Birinchi bo'lib do'stlar, statistikasiga kirish kerak. Qatta statistikasi, mana statistika. Mana общий transport, имущество, hamma narsasi mana shu, hamma shu yerda bor, mana bank ham. Hozir qo'llarida mana 4 million puli bor, naличniy 340 ming. Dan bank bilan bank 4 million alohida qilinadi. Urush yillari 32, mana nasanamiz Amerikaga kelganda yuzi urush yillari 32-chi 32 yosh degan, lekin bu urush to'g'ri, urush ham nazarga solinadi, nazarda tutiladi. 32-chi urush o'rtoqlari 10 ta ekan, kvartira 92-chi kvartira, senior road. Mashima. Bu emas ekan, bu boshqa, bu Richmond. Bu senior road kvartiralari bor ekan, qarachi. Ishlari yo'q ekan, ne работает, семейное положение, семья тоже нет, организация ham yo'li. Va kimdir keldi ham deyapti o'tki. Va. Xarosh, xarosh, ketdi, ketdi, ketdi. Просто men ovoz yoqmadi menga, bir turib tirillab gapirishga xalaq berdi. Mana premium status, platinum status ekan, mana 2 iyulgacha. Zarplata olishlariga 14 minut qoldi. Bo'ldi, mana shu asosiy shu mana. Va statistika do'stlar. Statistika mana data registratsiya 1 yil bo'libdi. 23 fevral 2020 yil 1 yil bo'libdi rostdan. Urven ko'rdik buni. 132 ta urven. Nima tushunmadim mana shuni. 35 respect. Respect. Tipa bestiki yana qilganmi deyman, nima desam bo'ladi. Uvajeniya qilgan. Qarochi chunki hamma tushungan chunki va yana kimdir keldi ham. Ichkari kirib turmasam hozir. Dubai skin, mana mana qarib uyga kirib turamiz. Shu yerda hozir hamma kelib menga so'rashni boshlaydi. Prodat qoraymi yo'l? Vayti. Mashin 4 million ekan. Yo, qo'ldan endi bu ancha qimmat ketadi, lekin go'skas 4 million ekan, mayli. Davom ettiramiz do'stlar, statistika. Statistika kvartira mana u yoqqa ko'rdik, mana statistika mana 1 yil bo'libdi, 32-chi urven. Ares vashi qamoq uchmaganlar lekin bestiki, Ares 0 ta, Varnam 0 ta, Prisciplin 0 ta. Vashi zo'r. Smert 430 ta smert, ubistva 88 ta odam o'ldirganlar ekan. Va mana bu yerda vreme igri bugunni o'zi 4 soat 15 minut o'ynab qo'yibdi. Bugunni o'zi mana deng, bugun mana shu bugunni o'zidi. Bugun 3-slo. Bugun 14 15-iyun. Qarochi mana 1 oyda 140 soat, общий всего 1228 soat. Pastda 29 soat. 1229 soat pastda 10 minut qoldi. Mana o'ldirgan 88 odam o'ldirganlar ekan, 430 ta odam. Qarochi otamdan mana 430 marta o'lganlar, mana blokirovka 1 marta bo'lgan ekan. Zarabotini bugunni o'zida 3 yarim ming, 3600. Bugunni o'zi 27 ming ishlab tashlabdilar, mana 27200 potrachena mana bugun. Zarabotini bugun oyga 15 ming topar ekan, oyga 15 ming.
va oyi ishlatishlari 21 million 15 million topib 20 million ishlatar ekan ma'lum. Opshi zarbliklari mana do'stlar, opshi mana shu o'yinni boshlagandan beri mana topgan pullari 105 million va opshi ishlatgan pullari 100 million. Mana shu o'yinni mana 1 yil bo'pti mana. Mana asosiy anaqasini ham ko'rdi va kim qiziqqan bo'lsa mana nechta pullari bor deyishdi mana qiziqqanlar mana asosiy mana psigo короче mana. Va transportga kelsa, transportni ko'rmayapti o'yinga. Mana hozir ko'rgan bo'lsa mana imushstvo mana hozirgi mana shu uy Richmond va mana bu kvartira Pillbox Hill 92 kvartira endi bu yoqqa bormaymiz, mana kerak emas. Navklar do'stlar. Mana transport menga ko'rinmadi magadir. Ne ko'rinmayapti? Mana uni hal planshetdan ko'ramiz. Transport do'st, transport nima bir uruvinlari 100, Vajdeni 100, Palutam 100, Tixaniyni kelib, Strelba ham 100 ekan mana. Qolganlari birinchi uruvim bo'lib, Strayter birinchi uruvim bo'lib, Ugon 7-chi uruvim. Qarochmana do'stlar, asosiy narsalarni ko'rsatdim. Mana hozir mana bizlar yo'q menimcha biz degani, so'rab ko'rish kerak mumkin, bormi bizlar. Menimcha yo'q bizlari, bo'lganda eshitgan bo'lardim. Va garajim yo'q. Qana boshladi. Telefon, do'stlar mana telefon, AvtoPlus va hozir mana programmadan mana mashinamni mana mashinam do'stlar mana shuncha mashinalar bor ekan mashinamda mana shuncha mashinalar bor ekan mana Mercedes Benz menimcha 6 sabarlovli Mercedes Benz Conti va Vito Sprinter va Sprinter Porsche 911 Taycan Gelic Lamborghini Programma Suzuki Porsche Panamera Bentley Bentayga Jeep Grand Cherokee Bugatti, Mercedes-Benz, Seles menimcha. Ana Huracan ekan bu, nima bu endi? Aventador, Rolls-Royce Cullinan, Mercedes-Benz Vito. Bu mashina qaysi biri nima? Misol uchun men hozir men yoqdim menga shu yerda. Misol uchun qaysi mashinalar? Porsche. Davayt do'stim, Taycan tanaq ko'ramiz, dastavi ko'ramiz. Mana bir pastga keldimi? O'shimi? Mana Taycan, короче, yaqinda avariya bo'lgan Taycan kim ko'rmagan bo'lsa, qani ketdik bo'lmasam mashina zavod qilishni ham bilmayman даже chunki qana zavod qilar ekan mashinani mana bo'ldi nima bo'ldi hozir balon portlab ketdimi to'g'ri короче mana bu birini kimdir mana bunga narsa qo'yib qo'ymadi tushunmadim mana shu chiqishim bilan shu yerdan portladi mana shu yerda mayli endi do'stlar bo'lib turadi короче mana endi boshqa mashina olib boraman to'rt Taycanni oldim o'zi qaysi mashina olamiz Huracan Suzuki Porsche Panamera Jeep Cherokee Ducati ham Seles olmoqchi edim mana Seles Seles emas mana Seles AMG ekan даже telefon tush opa ashu nomerlar qanaqa ekan a nomer endi bir ashu nomer ekan mayli bo'lib turadi Ducati shu yotadi men Ducati dedim man Taycan davayichi o'tiramiz va zavod qilib mana balon bunda anaqa normalni mana shu kimdan atik narsa qo'ygan manimcha mana do'stlar hozir man bestakadan so'radim anaqa bizlar yo'q ekan ortiqcha mana bunaqa недвижимость yo'q ekan faqat ikkita mana shu uy mana bu uy bilan kvartira endi kvartira endi qiziq bo'lmasa kerak mashinalar ko'rsatdim полный давайте anaqa olamiz bo'lmasam Ducatini olib olamiz Ducati dedim man Huracanmi yoki Aventadormi qani mana Aventador dostavich mana Dubai SVG ekan bu Aventador emas SVG ekan yo'q bu emas qanaqa Huracan ha transport находится в другой уйрек ha boy ko'rdinglarmi boy ko'rgan anaqamiz Huracanimiz boy o'sha bestakaniki ekan mana turdi Dubayski yonida Dubayski anaqa qilingan mana yurtda mana yurtda Dubayski anaqa qilingan raska bu boshqa o'yinchilik ekan va do'stlar men hozir mana ko'rsatmoqchi edim do'stlar Danatni ko'rsataman Danatda ham bu bestakan ko'p narsalari bor ekan hali mana Danatga kirib ko'ramiz mana do'stlar 300 koin 300 koin degani 3 rubl degani hayotga anaqa qilganda 300 rubl degani va ruletka
Ben aylantırsa böyle de hazır. Lekin aylantırmayam ben de. Ben de dostlar ben de hazır kursdanan. Listeken hiç maçlar hiç bir duruşu. Bayi kurgu yani sales ahem bir tur. 12 bin turdu. 12 bin denet koyun. Bu 12 bin rubildi yani. 12 bin rubildi yani. Salken bu 200 dolar dostlar. Hakiki hayatta. Ben de kurgu yani bu sene. Ben de kurakken. SVG. Ahem bir SVG. Samolotlu. Ve Adejde. Asker emez bana. Glamour götürmez. Mahi predmiyet var. Bir istekar ama bütün predmiyetleri yok sat o gelmez. Mahi bütün. Mahi bana kadar düşkenle dedi. Bana bir yarım mi yanat koymayken bir yarım mi bu bildi yani bu. Mahi Vince Sword. Tipe ana kanı Rolls Royce'ı gıda işine versiyası var. Mahi bana kadar Nike'le var iken. Kana kadar Krasovka. Ekskluzyumlu kimle var. Kupa iken bir istekar. Ben atkın. Ekskluzyumlu var. Şapka var. Kıbrını mı? Ana kuşuyen var. Daha top kuramız. Sabrayız. Mana açıp noqsa mana yerga kisib o'tir. Mana bir qiz o'tirib olar ekan, aziz zo'ri. Prigonli mana bola kim ekan? Shu ko'rinmayapti. Maska taqib qo'yganmi shu? Chatga yozing ekan. Hozir gapirsam endi bu spalit sab qo'yaman. Yana ko'ramiz, danatda nima bor ekan? Mana do'sa mana mana mashina bor ekan, 5000 rubl mana نم نامور میکنم ولی کنکه یه گیتاش نیاز کنیم آنها بیشتر حقیقی هستیم ماشین یا خشمی هفته ایتالیر اسیکس من یه خط تند پوچ شد 205 میگی شد من یه گناه دار پوچ تازه من میادن دروغو بیادن میکنم نمبر نزدیک من نمبر زدن کس خسته بله که نمبر تلفنه پرامکوت ساعتی من راز بود کارش دانست که میشه هر خرچه نرسه لبار هر من کلاخ چند تفر قزقتم شون گه بارم سبره چی خانه این دوم نمانه عدید نمانه بریکولنی بریکولنی نیره هنه دوستلو کاروچی من همه نستاسن کورستم واز بیسته که من انا خب بویچه بیسته که انا قصه این باره که کویتر کنم بود. از من بانک بارم زوزلی. من بانک ما. من بانک که من. ایس. این دادور من دوبایی است که راست راست که دوست بود. دوبایی است که پلیسی است که پولیس. و خواهد من اخیر بارم. میسی که بانک هر دیم پنج تا پول باره که سومه. اش سومه نیم کورس دارم دوست. کاروچ من دانات کردی وش کو پول من خواهد که اوی بارو خواهد که ترگیان ریچمند یه اوی دوستا 35 میلیون گنه کنید تو بخواه لنبت 35 میلیون دوستا و نیره اندی اوزان گوز نرخ 4 میلیون دوستا گوز که ساتا من دیسیلی 4 میلیون گزن دوستا 4 میلیون اونچه که ساتا من دیسیلی دوستا 35 میلیون باشی نیره اندی سوم من خنال کمیت دربت در ایتی شمس کلاخ چلانم برم چوت نکرلنم یا بیادن اگر Uzur paruç bana kildi. Aşmetiye 15 milyon bu 15 bin emez. Hemen 4 milyon pullar var ki hemen standart kart edi. Depozit aç. Tormulun pul toktuyla olsun. من دوست دارم اون پول‌ها رو بذارم که من به استیکن بانک ده خوراکان رو ترکت من ترکت ده خوراکان پولیس پلیسیس کی دوایی کی یکی نکورس مانده من یکی سوری یکی هم داشت آوازه
Mana do'stlar, men hozir sizlarga besh degan hamma narsani ko'rsatdim. Albatta, like bosinglar, buni o'qib qo'yinglar va hozir do'stlar, o'pish hisoblagan endi besh degani sustainerlari, mana shu mashinalar hammasini sotdi. Mana buni quloqcha, minoqcha, aksessuar, aksilarni hammasini sotdi do'stlar. Besh degi g'alati bir 150 milloncha pullari bo'ladi, menimcha serverda 150 million sustainerlari bor. Bu 135 million. Maoshlar kamida 10 million necha bir bo'lishi mumkin maoshlar? Maoshlarga bu yoqda ekonomikasini bilmayman, to'g'risi mana 10 million deb hisoblasangiz, do'stlar, mana 150 million pullar bo'ladi menimcha besh degani. Balki undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Bu primerni 150 million sustainer puli. Albatta like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Sabrli kanal obuna bo'ldi. Mana so'raganingizlar, mana men qildim shu videoni. Albatta like bosinglar, obuna bo'linglar, sabrli kanal obuna. Har ko'rishguncha do'stlar.